Kimlardir farzandga zor bo'lsa, kimlardir uni sotish payida. Namangan viloyatining Uchqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi 32 yoshli homilador ayol hali tug'ilmagan 5 oylik bolasini 1000 AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Ayolning 3 nafar farzandi bo'lib, 4-chi bolani dunyoga keltirishni istamagan. O'zi yashaydigan tumandan talabgor ham topgan. Bola olmoqchi bo'lgan fuqarodan bir xonali uy olib berishni talab qilgan fuqaro esa uy olib berish uchun moddiy imkoniyatlari cheklanganini aytib, ushbu talabni rad etgan. Keyinchalik bola atigi 1000 AQSh dollariga baholangan. Ayol tug'ilajak bolasiga 500 dollar pulni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shunga o'xshash holat o'tgan 2021 yilning oktyabr oyida Samarqand viloyatida ham yuz bergan edi. Ya'ni Qo'shrobot tumanida istiqomat qiluvchi ayol 2 oylik farzandini 35 ming AQSh dollariga baholab, go'dakni sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shrobot tuman sudi tomonidan mazkur jinoyat ishi ko'rib chiqilib, ayolga qonunchilikda belgilangan tartibda jazo tayinlandi. 4 noyabr sanasi 2021 yilda Qo'shrobot tumanidagi xo'rayxonalarning biriga ikkita mijoz keladi. Bu ikki mijoz odatiy mijozlardan farq qiladi. Sababi biri bolani sotish maqsadida, ikkinchisi esa bolani olish maqsadida xo'rayxonaga tashrif buyurgan edi. Ayni mana shunday dasturxon atrofida bolaning savdosi ham pishdi. Kam emas, ko'p emas, bolaning narxi 35 ming AQSh dollari. Afsuski bu holatni hammasini huquqni muhofaza qiluvchi organlar nazorati ostida o'tkazilayotganligidan jinoyatchining xabari yo'q edi. Tezkor tadbir natijasida jinoyat joyida fosh bo'ldi. O'z farzandini sotayotgan ona qo'lga olindi. Jinoyat ishi ochilib, mazmunan ko'rib chiqilish uchun sudga yuborildi. Sudda bolaga nega buncha baho qo'yilganligi ham ochiqlandi. Tadbir jarayonida onadan o'z farzandini 35 ming AQSh dollariga sotmoqchiligini eshitganimdan so'ng ajablandim. Nega buncha qimmat? Bu savolni onaga berganimda ona o'z farzandi hali 2 oylik chaqaloqligini va bu farzandi qaysi oilaga borsa ham moslashib ketishligini bildirdi. Sud jarayonida esa ona o'z bolasini sotish niyati bo'lmaganligini bot-bot tilga oldi. Ammo to'plangan dalillar, guvohlarning ko'rsatmalari, savdolashish jarayonida yozib olingan audio yozuvlar sudlanuvchining ko'rsatmalarini rad qilardi. Sud ish hujjatlarini o'rgandi, sud tergovini o'tkazdi, tomonlarning fikrlarini eshitdi va hukm o'qidi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-chi qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-chi qismi A bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 6 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchi jinoyat sodir etgan deb topildi. Unga tegishli jazo berildi. Qilmish qidirmish degan hayotiy haqiqat ro'yobga chiqdi. Menga dars bo'ldi, qaytib o'g'lim jinoyatga qo'l urmayman. Pancara ortada oturuş kıyın eken, azap. Menge okşam hiç kim cinayet kımasın. Yolat adaşmasın. Endi o'z farzandini sotishga uringan ona umrining ma'lum qismini sim to'siqlar bilan to'silgan, erkinligi o'zida bo'lmagan joyda o'tkazadi va qilmishidan xulosa chiqarishga yetarlicha vaqti bo'ladi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.